Bitta oyoqlab borib man ishlayapman. Oyliklarni beryapsizmi o'zi vaqtida? Sizlarni gaplashib yurgan kallam bir bar qilib. Yo, assalomu alaykum. Ey, va alaykum Marhamat aka, qalaysiz? Yaxshimisiz? Charchamasdan. Keling, o'tiring, marhamat. Bezdirmadimi aka? Marhamat aka, biz ishlar nima bo'ldi aka? Sizlar ishlaring juda ham ajoyib. Чётко topshirdik. Oyliklarni beryapsizmi o'zi vaqtida? Albatta aka, o'z vaqtida olyapti. Bolalar juda ham xursand aka sizdan. O'shaning uchun bu safar ham sizlarni brigadalaringga tegdi. Bu hozir bizni 1 200 000 so'mimiz bu obyektdagi pulimiz. Yo'q, bu yerda 1 300 000 so'm, 100 000 so'm premiyasi bilan. Gap yo'q aka. Bolalarga Bolalar berib juda ham xursand aka sizdan aka. Agar keyingi obyektda ham shu holatda olib beradigan bo'lsangiz, normal ishlab topshiramiz. Sog' Bolalar от души ishlayapti aka. Sog' bo'ling. Lekin rahmat katta sizga. Xo'p, yaxshi bo'ladi, ishlang. Gaplashamiz. Xo'p. O'rtoq, короче, qizlarni gaplashib yurgan kallam bir bar qilib, normal dam olaylik. Qurilishda bolalarni uxlatib hozir pulini oldim. Aka, sizni kutib turibmiz biz. Bir minut, bir minut bolalar. Hozir bolalar kelib qoldi, pullarni berib mana qo'yay, telefon qilaman, давай. Aka, nima bo'lyapti o'zi ishlar? 45 kundan beri pul berganingiz yo'q, insofingiz bormi aka? Bitta oyoqlab borib man ishlayapman. Uyga pul chiqarish kerak. Yo, qaranglar bolalar, bular soat hech qanaqa urush bo'lyapti, hamma krizisga kirgan, hozir katta ham o'zimizdan boshliq ham juda poraxo'r bo'lib ketgan. Zo'rg'a bir kalyan palyan qilib, vino pino qilib 200 000 so'm pul oldim. Shu ishni ustidan. Buni olib turasanlar, если что bir qolgan pulni olishimga сразу beraveraman. Men bolalar hozir ishim shashilish, ertaga ko'rishamiz. Ana shu xizmatni qilgan usta norozi bo'lib qarg'ab chiqib ketdimi? Ikki dunyo baraka topmaysan. To shu ustani rozi qilmaguningcha. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, ustani ishlatib peshonasidagi teri qurimasdan turib pulini beringlar, haqqini beringlar.